Zina to'g'risida bir savol bermoqchi edim. Zina do'stimiz bor. 20 yildan beri do'stimiz. Uning juda qolgan taraflari yaxshi-ku, shu zinoga qattiq berilib ketgan. Endi gap bilaman, haqorat bilaman, jismonan ham harakat qilib ko'rganmiz to'xtatishga. Hech foydasi bo'lmadi. Endi kuni yetsa ko'p bo'ladi-yu, haftasiga bilamiz, eshitamiz, ba'zida maqtanib gapiradi. Ba'zida shunaqa holatlar bo'ladiki, kimdir nikohida bo'ladi u. Ba'zida shunaqa holatlar bo'ladiki, beva ayol bo'ladi, unga erish uchun farzandidan foydalanadi. U bilan o'rtoq bo'lib, yaqinlashib, qaytarib, bir qo'rqitib gapirganimizdan aytadiki, qolgan hammasi yaxshi. Bitta shu aybim bor, Xudo meni har doim kechiradi, o'zi asrab kelgan. Sen qo'y gapirma, o'rtoq bo'lib yuraveringlar dedi, qattan bilasan dedi. Bitta mushuk ovqat berib jannatga kirib ketganlar bor dedi. Zino qilayotganda teshikni yopib qo'yib devorni kirib ketganlar bor dedi. Balki dedi qaraganda dedi o'rnimiz almashib qolar dedi. Sen ichkiliga berib ketarsan dedi. Men bu yo'lga kirib o'rarman dedi. Shu bo'yicha ozgina bir tushuncha bersangiz, ikkinchi savolim shunaqa odam bilan oshna og'aynigarchilik qilish noto'g'ri bo'lib qolmaydimi? Endi zino masalasi Qur'oni Karimda kelgan. Harom ekanligi va zinoning azobi juda og'irligi kelgan. Zinokorlar unaqa bitta mushukka yoki bitta itga suv berib jannatga kirib ketishligini o'ylab yurishligi bu anu lotereya o'ynab lotereyada men yutaman deganga o'xshagan gap bu. Odatda yutmaydi ko'pchilik. Rostanamda juda ko'pchilik yutqizadi. U yutsa-ki, xayr, mayli, yaxshi. Yutmasa nima bo'ladi? Uni ham aytish, o'ylash kerak. Zinoga Alloh taolo shar'an had joriy qilgan. Had degani jazosi bor uni. Jazosi bor narsa qiyomatda jahannamga tushishligi aniq bo'lgan narsaga had bor. Agar dunyoda had o'sha jazosini olmasdan o'tib ketsa, qiyomatda aniq jahannamga tushadi. Uni boshqa qutuladigan joyi bo'lmaydi. Og'irligi shu. Illa tavba qilib dunyoni o'zida nasuh tavbasini qilsa Alloh taolo qutqarishi mumkin. Allohning ishi bu. Unga aralashmaymiz. Gunoh kabira bu ya'ni. Zino qilgan odam kofir bo'ladi demaymiz. O'sha halol sanamasa. O'sha e'tiborida aytyapsiz yomon deyapti. O'sha tomoni san odamni qutulishiga, ya'ni kufrga tushib ketishligidan qutulishiga sabab. Lekin azoblanish bor uni. Zinokarlar qiyomatda eng og'ir azoblardan azoblanadi. Jahannamiylarning yiringlari ular ichida. Butun jahannamdan chiqayotganlarning yiringi ularga. Eng toza taomni oldiga eng sassiq narsani qo'yib qo'yib yediriladi. Nimaga? O'zini halolini bilan qondirmay haromga ketganligi uchun. Zinoni yonida dunyoni o'zida bir qancha muammolar qo'shiladi. Zino qilgan odammi? Zinoni yonida har doim o'lim yonmayan yuradi. Qatl. O'sha ko'zini ochmasa, e'tibor bermasa kimdir qo'lda o'lib ketishi mumkin. To'satdan kimdir uni qatl qiladi. Nimaga? Alloh taolo Qur'onda zinoni zikr qilsa, yonida qatlni zikr qilgan. Alladina la yad'una ma'allohi ilohan akhar va la yaqtuluna an-nafsa allati harramallohu illa bil haqq va la yaznun degan. Shunday Rahmanning shunday bandalari bor. Allohdan boshqaga duo qilmaydilar va odam o'ldirmaydilar va zino qilmaydilar degan. Odam o'ldirmaydilarning yonida zino qilmaydilar, yonma-yon kelyapti. Qur'on yonma-yon zikr qilyapti. Nimaga desa, bugun jinoiy ishlar bilan shug'ullanadigan tanishingiz bo'lsa so'rang. O'lim qatliga tegishli jinoyatlarning statistikasini tekshirib ko'rsin, 80% zino orqasidan. Bo'lmasa 60% zino orqasidan. Zinoni mana shunaqangi harom qarishi orqasidan odam o'ldirishadi. Birovi aytyapsiz, birovi nikohida turgan odam bilan zino qilyapti. U eri ayolini ko'zini o'ynashidan, oyog'ini qiyshuv-mishug'idan sezib poylab yurgan bo'lishi mumkin. Qassob bo'lishi ham mumkin. Qassob ham bo'lishi mumkin yoki bu anaqani ko'tarib yurgan bo'lishi mumkin armaturani. Poylab yurgan bo'lgan bo'lishi mumkin. Bitta xonaga kirganda kiribdi, dang'illatib qo'ysa, u aytaveradi, "Men" deydi.
shunaqa holatda urib qo'ydim deydi. Uni anaqada ham yozadi jinoiy protokolda. Qasddan o'ldirgan kirmaydi u. Uniki yengilroq bo'ladi, ya'ni zinokorlarni qo'rqitib qo'yaylik. Irimob odam o'ldirib qo'ysa, ya'ni qattiq jazosi yo'q uni. Diniy tomonlama o'ldirishga ruxsat bermaydi. Sa'd ibn Mu'oz radhiyallohu anhu ni oldilarida bir sahoba kelib payg'ambarimizdan so'raydi. Zinokor haqida oyat tushganda Alloh taolo ya'ni zino haqida oyat. Oysha onamizni zinoda ayblagan munofiqlarni gapi ko'payib ketganda Alloh taolo Nur surasida 10 ta oyat tushirdi. O'shanda bir kishini zinoda ayblaydigan bo'lsalaring 4 ta guvoh keltir dedi. Qattiq qilib qo'ydi ya'ni. O'sha zinoni bir odam ko'rsa, uni ochmaslikka dalil shu. O'shaligi kitoblarni ham o'qib olgan ekan o'rtog'ingiz. Teshikni bekitib ketish kerak ya'ni. Ochmaslik kerak uni. Ya'ni shariat zinokorni juda jazolashga ishqvoz emas. 4 ta guvoh juda qiyin masala. Zinokor o'zi bekitib qiladi, hammadan bekinib, hech kim yo'q joyga kirib zino qiladi. Lekin Alloh taolo 4 ta guvoh dedi. 4 ta guvoh keltira olmasa uni zinosi isbot bo'lmaydi. 3 ta guvoh ham o'tmaydi. Guvohlik bersa-yu 3 dona guvoh bo'lsa, 3 chalasi 80 darradan kaltak yeydi. 4-chi guvoh bo'lmaganligi uchun. Tushunyapsizmi? Shu oyat tushganda bir sahoba aytadiki, "Men deydi, ayolimni deydi, zino qilayotganini ko'rib qolsam, qattan 4 ta guvohni olib, 3 ta guvohni olib kelguncha ketvoradi ular. Men nima qilaman?" deydi. Bu odam farazan aytayapti. Bo'lmagan hodisa hali. Farazan. Shunda Sa'd ibn Mu'oz aytadilarki, "Men unaqa paytda odam olib kelib o'tirmayman. Qilichchi shu ayolimni anaqasi 2 ta oyog'ini o'rtasiga solaman" deydi. "Meni o'ldiraman" deydi. Deganda, "Voy bay, Sa'dni rashkini qaranglar, ajoyib" deydi sahobalar. Deganda payg'ambarimiz aytadilarki, "Sa'dning rashkiga ajablanyapsizlarmi? Men Sa'ddan ko'ra rashkim kuchliroq" deydilar. "Alloh taoloning rashki mendan kuchliroq" deydilar. Mana shu hadis matni bu. Bundan nima chiqadi? Payg'ambarimizning har bir gapi mo'jiza, har bir gaplardan foyda olinadi. Bu gapdan nima foyda chiqadi desa, meni ham rashkim kuchli, Sa'ddan kuchli meniki, lekin men shariat buyurgan yo'l bilan jazolashlikni tarafdoriman. O'zim o'ldirib qo'yavermayman Sa'dga o'xshab. Alloh taolo mendan ham rashki kuchli, qancha-qancha jinoyatlarni ko'radi-yu, jazosini bermaydi. Qonuniy, shar'iy jazoga mahkamaga tortishlikni shunga buyuradi. Ya'ni o'ldirish bizda shariatda yo'q, o'ldirilmaydi. Uni jazosini qo'yish kerak. Endi bugungi kunda juda og'ir bo'lib ketdi bunaqa narsa. Zino avjiga chiqib ketyapti. U zinoni qilib yurgan odamni odam o'ldirishga yaqin yurishiga sabablardan bittasi bola bo'lib qolishi mumkin. Zino qilib yurish oqibatida. Birinchi ishi nima bo'ladi? Boladan qutulish. Boladan qutulish ham odam o'ldirishi bir turi u ham. Agar 4 oylikdan o'tib ketsa, o'ldirsa, odam o'ldirgan bo'ladi. Bu keyin u anu zino qilib yurgan xotinlarning ko'pi suyuqoyoq. Birov chaynab tashlab yuborgan saqichga o'xshaydi. U buni oyog'iga yopishga harakat qiladi. Saqich ham yopishib qoladi oyoqqa. Keyin bunga yopishga harakat qiladi. Endi bu bundan qutulish uchun buni o'ldirish harakatda bo'ladi. O'ldirmasa qutulmaydi u. Chunki qayoqqa borsa teshib chiqaveradi. Shuning uchun tashvish, zinokor odamda lazzat yo'qolib qoladi. Zino qilaveradi, qilaveradi, qilaveradi-yu, haloldan lazzat olamaydigan bo'ladi. Bu Alloh urgani buni. Alloh taolo bir bandani ursa, haloldan lazzat ololmaydigan qilib qo'yadi. Bu dunyoda qancha yashaydi? O'sha o'rtog'ingizga aytingchi, bir 500 yil yashaydimi? Yashamaydi-ki. Dunyodan halolni, lazzatini, abadiy lazzatini totib yuraman degan odam undan qo'rqish kerak. Undan tashqari Alloh taolo zinoni harom qilib, odamlarga imkonsiz variant qoldirmadi, ya'ni "Men zino qilmasam ilojim yo'q" deydigan vaziyat yo'q. Alloh taolo nikohni halol qildi. Halol ayolingiz bilan nikohlanishlik huquqingiz bor. Bittaga bo'lmayaptimi? 2 ta olishga huquqingiz bor. Bu tashvishliroq ko'rinsa-da, savobi ko'p bo'ladi. Halol farzand ko'paytiradi. Ya'ni boshqa bir bevani boshini silaydi. 2 ta ham bo'lmasa 3 ta olsin.
zinoga saplayotgan harom pulini halolga saplasin. O'sha zinoga saplayotgani 2 barobar, 3 barobar ketyapgan. O'zi uni ichida yurganlar buni e'tirof qiladi. Barakam qochib ketdi deydi. Barakasi qochadi. 3taga ham bo'lmasa, tutilib chiqqan qon ozgina tursangiz qotadi. Qotganda shuni kesib, pishirib yeydiganlar bor. Harom bu. Shariat buni harom dedi. Lekin jigar bilan taloqni halol deb qo'ydi. Jigar ham qondan iborat o'zi. Shariatda bir narsa harom deyilsa, musulmon odam shariatga amal qilaman deganda to'pishga kirib qolmaydi. Shuning uchun Alloh taolo Qur'onda ya ayyuhallazina amanu udkhulu fis-silmi kaffatan dedi. Ey iymon keltirganlar, islomga to'la to'kis kiringlar dedi. Bir xonaga Alloh taolo to'la to'kis kirishlikni buyuryapgani o'sha xonada sizni hamma ehtiyojlaringiz borligiga dalil. Alloh taolo sizni to'pishga chaqirmayapti. Katta bitta yo'lga chiqaryapti. U yo'lning ichida ayolingiz, halol ayolingiz bilan bo'lgan hazillashish, o'ynashishlikka savob va'da qilyapti-ya. Savob. Hazil harom deganlar, hazil, hazillashib o'ynashish joiz emas, lekin urushda joiz, ya'ni urush uchun o'yin kulgi qilish, ya'ni ayoli bilan hazillashish ham joiz. Bunga ham savob beriladi. Sahobalar hayron bo'lgan. Ayada'u shahwatuna va yu'jar. Biz o'zimizni nafsimizni ayolimiz bilan qondiramiz. Shunga ham ajr bormi deyishgan. Deganda haromga saplasang gunohmidi? Ha, bunga ajr bor deganda. Keyin zinokorning yuzidan nur olib qo'yiladi. Nur olib qo'yishligi mana biz tasavvur qilyotgan nur emas. Ya'ni har bitta odam qalbi sof, samimiy, yaxshi, solih inson bitta qaraganda yoqtirmay qoladi hali odamni. Shunaqa befayz qilib qo'yadi. Uni zinokor xotinlar yoqtirishi mumkin. Lekin haqiqiy solih Allohning do'stlari uni yoqtirmaydi. Bir marta ko'rganda nafratlanadi. Bu ham yomon narsa bu ham. Og'ir narsa, qanday qilib sizni eng yaxshi ko'rgan Allohning do'stlari sizni yomon ko'rib tursa. Lekin u go'zallik, chiroylilik qoshni joyida bo'lishligi, kupirigini joyida bo'lishligida emas. Bir sahoba Badr jangida hali musulmon bo'lmasdan oldin tepadagisini. Badr jangida o'zini akasi, bir ikkita yaqin otasini yo'qotadi, ya'ni mushriklar tarafida jang qilib payg'ambarimiz bilan urushganda yutqizadi. Keyin Makkada o'tirib shu dard chekib gaplashib o'tursa bir kishi keladi-da. Badr bizga og'ir bo'ldi. Shu Muhammadni bir yo'qotish yo'lini qilish kerak. Meni bolalarim ko'pda, qarz havolam bor. Agar shular bo'lmaganda edi, borib Madinaga o'ldirib kelardim Muhammadni deydi. Deganda yonidagisi makkor bo'ladi-da, endi u aytadiki, "Iya, sen bolalaringni menga qo'yib ber" deydi. Qarz havolangni hammasini men bo'ynimga olaman deydi. Shu Muhammadni yo'q qil deydi qasos olish uchun. Arablarda qasos juda qattiq qon, ya'ni da'vosi. Qon da'vosi bilan qilichchi zaharlab 2 dona odam Makkada Ka'ba muazzamining tagida hali mushrik bo'lgan paytida o'tirib gaplashib, bu odam qilichini ko'tarib ketadi Madinaga. 500 km atrofida yo'l. 485 km. Kun o'tib yetib boradi. Kirib kelganda masjidni oldida Hazrat Umar ko'rib qoladilar hali yana. Kelib yoqasidan ushlab, "Bu to'ng'iz, bu yoqqa yur" deb Rasulullohni oldiga olib kirib, "Ey Allohning rasuli, mana bu to'ng'iz ketdi. Sizga bir yomonlik qilish ehtimoli bor" deganda payg'ambarimiz, "Qo'y bor Umar" dedilar, "Qo'y bor. Kel, yaqinroq kel" dedi. Yaqinroq keladi. Yana ham yaqin kelaver dedilar. Yana yaqin keladi. Yonmaya, mana shunda keladi xullas. Yonda qilish turibdi. Payg'ambarimizni mo'jizalaridan bu. Aytadilar-ki, "Nima kelding?" deydi. Desa, "Shu kimdir asir bo'lgan, shuni olgani keldim." "Ha, qilichni nimaga taqib olgansan?" "Ha, qilichlar qurib ketsin. Qilich bizga Badrda ham yordam bermadi, buni nimasi yordam berardi. Urush maqsadim yo'q, shu palonchini olgani keldim." Deganda, "Bundan bir kun, bir necha kun oldin Ka'ba muazzamani oldida o'tirgan eding. Palonchi keldi. U bilan hasratlashding.
unga sen shunaqa deding, bolalarim bor, qarzim bor, bo'lmasa Muhammadni o'ldirardim deding. U keyin senga bolalarni menga qo'yib ber. Qarz qavolayni men to'layman. Borib o'ldir dedi. Qilichchi zaharlading, yo'lga chiqib keldingki deydi. Deganda oyoq qo'yi qaltirab qoladi degan odamni. Aytadiki, bu hodisani bizni ikkalamizdan boshqa hech kim eshitmagan edi. Bu xabarni sizga Alloh yetkazdi. Boshqa gap yo'q. Men iymon keltirdim deydi. La ilaha illalloh Muhammad rasulullohni iymon keltiradi. Bu hodisa nimaga aytayapman? Chiqib ketayotgan paytda musulmon bo'ldi-ku bu. Chiqib ketayotgan paytida Hazrat Umar aytadilar-ki, payg'ambarimizni oldiga kirib ketayotganda basharasiga tikilsam to'ng'izga o'xshagan edi deydilar. Chiqib ketayotganda eng yaxshi ko'rgan bolamdan ham yaxshi ko'rib qoldim haligini deydilar. Iymon keltirgandan keyin Alloh taolo faiz beradi. Va uni faizini iymonlilar ko'radi. Bir ko'rganda yaxshi ko'rib qolasiz. Qatidir ko'rganman deysiz. Qanaqadir bu odam istarasiz sig'a ekan deysiz. U qo'y yog'iga osh yeb yaltirab yurishmas u. Bu boshqa narsa bu. Bu insoniy iymoniy fazilat bu. Ana shu fazilat zinokorda bo'lmaydi. Zinokordan bu olib qo'yiladi. Shu dunyoni o'zida ya uni rasvosi chiqadi. Keyin to'satdan o'ladi. Zinokorlar to'satdan haliga aytganimizdek to'satdan o'ladi. Yana bitta xatarli tomoni kimigadir qaytadi. Zino qarz. O'zini mahramlaridan singlisi bormi deylik. Ularni aybi yo'q asli, ularni aybi yo'q. Masalan deylik-da, lekin Alloh taoloni qadari ilohiysi juda ko'p tajribadagi ulamolar aytadiki, bu xavfli. Ehtiyot bo'lish kerak, qarz buning javobi bor. Nega nasihat qilasiz? Endi ular bilan muomala gapingizni eshitayotgan bo'lsa, da'vat uslubini ham o'zgartirish kerak. Masalan, bir odamni qilayotgan aybini, aybidan o'zi botqoqqa botib qolganligini biladi. Masalan, ba'zi odam aroqqa mubtalo bo'lib qolgan, ba'zi nashaga mubtalo bo'lib qolgan, ba'zi tabletkada o'tirib qolgan, ba'zi zinoga shunga o'xshagan. Buni ayb ekanligini bilishligi umid bu. O'shandan qaytishi uchun sabablardan bittasi. Ayb ekanligini bilgani sababli u bilan do'st, birodar, salomalik qilib turish kerak. Chunki uni botqoqqa itarib yormaslik kerak. Aytish kerak unga shar'iy ma'noda, ya'ni Allohni harom qilgan narsasini dan chiqib ketishligi uchun yonida turib berish kerak. Qo'lini uzatsa, qo'lni tutib turish kerak. Tashlab yuborsangiz ketadi-da. Keyin qo'pol qilmaslik kerak muomalani. Ya'ni ha deb uni ta'na qilavermaslik kerak. O'sha odam aytgan gapda ham ba'zan jon bor. Ya'ni ba'zilar aytadiki, mana hadis bor payg'ambar alayhi salatu vasallamdan. Sahobalarga aytganlarki, shu joyda o'tirganlarning hammasining borar joyi aniq deganlar. Kim jannatga, kim jahannamga. Hammasiniki aniq deganlar. Shunda sahobalar aytadiki, aniq bo'lsa nimaga amal qilib yuribmiz biz? Amal nima uchun? Aniq bo'lsa boradigan joyimiz. Desa payg'ambar alayhi salam aytadilarki, i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Amal qilaveringlar, har kim boradigan joyining yo'liga muyassar qilinadi, oson boradi. Sizga namoz oson tuyulyaptimi? Halol yo'l oson tuyulyaptimi? Ha? Demak, sizda jannatning hidi bor. O'sha mahkam ushlab ketaverasiz. Masalan, ba'zi odamni yolg'on gapirishligi, birovning nomidan tuhmat qilishligi simichga chaqqanday gap. Bu odamda jahannamning hidi bor. Nimaga oson tuyulyapti? Eng og'ir gunoh, eng yomon jinoyat bunga oson tuyulyapti. Lima xuliqalahu deyaptilar. Yaratilganiga muyassar bo'ladi. Ba'zi odamga yaxshiliklar oson tuyuladi. Pul topsa, pulining bir qismini qo'rqmasdan sadaqa qilib ihson qila oladi, maza qiladi ichidan ham. Keyin aytadilarki, o'sha hadisning davomida ba'zi odamlar umr bo'yi jannat amallarini qilib boradi. Jannatga kirishga bir qarich qoladi, bir ziro qoladi shuncha. Keyin qadar g'olib bo'ladi. Bitta amalni qiladi, jahannamga ketadi. Yana ba'zi odam umr bot jahannam amallarini qilib boradi. Jahannamga kirishga bir ziro qoladi, bitta amalni qiladi, jannatga ketadi. Qadar g'olib bo'ladi, deb shu hadisning davomida aytganlar. Bu gap bor. Lekin buni ulamolar aytadiki, haligi ma'noda aytadi.
Ben hangi mevzuyu bağlamakçıyım ben bunu. O şey cehennem amellerini kılıp yürüyen adam var o. İçi de kalbi de o şey işiden razı mez. Yani şu kutkarışı mümkün onu. Razı bulmayan işe devam etmeydi adam. Uzu razı mez. İçiden biledi. Fakat muhit şuna kabup koyan. Alkaş hanadan da katta bub koyan. Zinakarlarını içi de şuna kabup koyan. Mecbur şuna kabup hayatta kırıp koyan. Şimdi yakşilik eşik kıdırı yürüyordu. Doğru yöneltirseyiz darrov çıkadı uşa köçeye. Bunu uşa momentiga yordam berish gerek. Uşan için Allah Teala onu kalbidagi yomon narsani yomon ko'rib borishligini hisobga boradi. Bir kun doğru yo'lga yo'llantiradi. Yani lotareyada yutadi u. U kimligi aniq emas lekin. Unga u lotareya chiqishligi qalbidagi bilan Allohning o'rtasida sir. Lekin haliga yaxshilik qilib yurgan odam bor-u, ichida qilgan yaxshiligidan rozi emas edi u. Bir kishiga 10 so'm sadaqat ihson qilganda uyga borib rosa aytingan shunga. Nimaga berdim shuni? O'zi bilan Alloh biladi, hech kim bilmaydi. Odamlarning ko'ziga ihson qilgan saxiyga o'xshab ko'rinaveradi. Lekin uni Alloh biladi ichida. Shu qilgan ishni yomonligi. Namozga qatnaydi-yu, namozdan ko'ra shu boshqa narsani yaxshi ko'radi u. Boshqalarni havas qiladi. U yaxshi emas u. Uni biladi Alloh taolo. Uning qilayotgan ibodati, sadaqati, ihson Allohga kerak emas-ki. Uni poylab, Alloh taolo uni qadariga tashab Qadar ilohiysida uning qalbidagini bir kun tashqariga chiqartiradi. O'zidan chiqartiradi. Odamlar shunaqa gapiraveradi-yu, baqiraveradi-yu. Ha, shuncha yaxshilik qildim deb minnat qilib yuboradi. O'sha yaxshilikni samimiy emasligidan ma'lum bu. Yaxshiligini esdan chiqarib qo'yadigan odam yaxshi odam bu. Yomonligi doim o'zini esda turgan odam yaxshi odam bu. Mana shu narsalarga qarash kerak. Allah Teala barchamizni o'zi hidoyatda bor davom qilsin.